Endi keyingi imkoniyatimizni ko'rib ketamiz. Pattern ekan. Patterndan foydalanamiz. Hop, patternni bossam, mana bunaqa oyna ochildi. Bu ham layer pattern deyiladi o'sha. Bunda nima bo'lyapti? Mana pastki qismida bunda ham shablonlar bor pattern uchun. Diplom talab qilinmaydigan sohalarni o'rganing. Zamonaviy kasblar sizni kutmoqda. Grafika, marketing, dizayn, dasturlash. Zamonaviy kasblarni o'rganishni bugundan boshlang. Najot ta'lim. Mana yangisida zo'r shablonlar solib qo'ygan ekan. 2019 da yo'q. Ha, 2020 ga solib qo'yishdi shunaqa yaxshilarni. Ha. Su ko'rinish. Nima qilsa bo'ladi? Nima qilsamiz? Ha, bo'ladi, bo'ladi albatta. Mana mana shu yerda xo'p, import pattern degan qismi bor. Import qilsak, o'zi ichiga anu qiladi. Mana misol uchun importni bossak, bu yoqdan ha, ko'rsatib turib yuklab olamiz. Buni ham internetda to'lib yotibdi. Photoshop patterns deb turib qidiradigan bo'lsak, juda ko'p turlar. Aha. Fondi. Aha, aha. Yo, ha, tushundim. Ana fast foodlarniki yoki maktabdan ularni bunday mayda-chuyda jihozlardan ularni tushundim. Chiziqli bunday anular bo'ladi pattern. Bunda ham qilish mumkin. Unaqa tayyormi? Ya'niki internetda shunaqa tayyor patternni olib foydalansa ham bo'ladi. Ular ko'proq lekin anunda Illustratorda tayyorlangan patternlar. Ko'proq. Odatda shunaqa bo'ladi. Lekin bunga ham bor siz aytayotgan narsalaringiz. Xo'p, scale bu anusi kattaligi. Bilamiz-a bu narsani. Ya'ni kim misol uchun birga tushirib tashlasa, vabshe mayda qilib tashlaydi mana bunaqa qilib. Yo'q, kompyuter uni ham qotmaydi. Unda lekin juda mayda qilib yuboradi. Mana katta-katta qilsak, mana bunday barglari ko'rinib ketadi. Xo'p. Ko'proq key anaqa patronlarda ko'pincha anunga yozuvlarga berilganini ko'rganmisizlar? Misol uchun yozuvlardan bunday yozuvlar xuddi anu nima desam ekan o'simlikka o'xshab bunday o'sib chiqqanga o'xshab turadi. O'shani ichiga pattern berib turib, keyin patternni maska qilib anu yozuvdan anu joylarni o'chirib tashlaydi. Xuddi yozuvlar bunday yozuvlar chetidan bunday barglar bir narsalar chiqib turadi. Shunga o'xshagan stillar qilinadi ko'pincha. Bir vaqt bo'lsa shu narsani qilib ko'ramiz biz ham. Yo'q, u unaqa anu emas. Nima desam ekan? Zo'r narsa emas. Bu oddiy, oddiy juda. Bir ko'rsataman uni qanaqa turib. Yo, bilmaysizlarmi o'shani? Yo, buni aytayotganimda emas. Bular archani orqasiga deb yozib yozishganku deyapti. O'shani aytayapsizmi deyaptilar-da. Yo, u emas deyapman. Xo'p, ularga nima ajratib yuboribdi? Kanal bormi? Kanal degan bo'limdan bir xil rangda ajratib turib, oldiga olib turib, keyin orqasiga yoradigan qatlam bo'ladi-ku. Aha. Joylatgan. Deyar ikkita nima-ku? Ha, ha, ha. Ha. Shunaqa, shunaqa channels degan qismi bor. U yoqda ranglar bo'yicha ajratib olsa bo'ladi-da. Ha. Red yoki eng ko'p ajratgan. Ha, ha, ha. Shunaqa. Najot ta'lim veb dizaynerlik kurslariga taklif etadi. Bu kurslarda siz veb dizaynerlik dasturlari, Adobe XD, Adobe Photoshop dasturlarining UX, UI-ga asoslangan barcha funksiyalarni mukammal tarzda qo'llashni va veb, mobil, desktop ilovalari uchun dizayn tayyorlashni to'liq nazariy va amaliy o'rganasiz. Google, Apple, Microsoft kompaniyalarining dizayn tillarini to'laqonli o'zlashtirib, veb dizaynerlik kasbini egallab chiqasiz. Shu bilan birgalikda buyurtmachi bilan ishlashda ahamiyat berish kerak bo'lgan muhim qoidalar va masofaviy tarzda ishlash uchun ko'nikma va tajribalarga ega bo'lasiz. Dizaynerlik kurslari davomida mashhur dizaynerlardan mahorat darslari o'tiladi. O'rganish jarayonlari esa to'liq amaliy tarzda olib boriladi. Kursni muvaffaqiyatli tamomlaganingizdan so'ng sizga sertifikat beriladi hamda yuqori maoshli ish taklif etiladi. Murojaat uchun telefon 99 828 0011. Xo'p. Endi
mana misol uchun bitta patron berdim, endi patronni mana berib oldik. Xo'p, buni ham tushundik. Patron bilan ham misol uchun chiroyli narsalar tayyorlamasa bo'ladi. Xo'sh, soft light. Mana qaraylar-da, misol uchun mana qo'liga qo'yadigan bo'lsa, mana e'tibor berasizlar, agar mana shu yerda yozuv yozilgan bo'lsa, shu yozuvni ustiga deb patron qoladi-da. Bu yaxshi narsa, qiziq narsa. Mana misol buni o'chirib turaman, bitta mana shu yerga pastiga Ctrl F5 mıydı? Ctrl F5. Ne yu? Anım gövütme yaptı değil mi? Gelir ben bunu gövütüş gereğiydi. Filge. Hop. Color gövütüp durur. Ben bitti. Ak rengi boya var hemen bunu. Ben şey etki bitti. Yazı yazı öyleydi. Work deb yozamiz. Qalinligini sans black deb turibdi ekan. Xo'p. O'lchamini kattaroq qo'yamiz. Rangini taxminan qoraga qo'yib olaman. OK tugmasini bosdik. Hop. Nima ekan? Darkin ham bitta rang yo'qotar ekan. Mana qaraylar, zo'r narsalar chiqadi. Qo'yib ishlatib ko'rsa, keyin sizlarga bir yozuv bilan pattern berib ishlashdik, xudo xolasi bir vaqt bo'lsa qilib ko'ramiz shu narsani o'zimiz amaliy. Qisqasi bunday ham modlardan foydalanib ishlansa cho'tki narsa qilsa bo'ladi. Mana boyagiday qilib turman, yozuvni o'zini olib, keyin buni o'ziga Ctrl Shift I qilib turib inversiya qilib, tashqarisini o'chirib tashlab, mana bunaqa narsa qilib qo'ysak bo'ladi. Lekin men aytayotgan narsa sal boshqacharoq narsa edi. Agar tushungan bo'lsangiz, mana misol uchun ha, men aytdim deb misol uchun ichida qanaqadir o'simlik bo'lsa, mana bu o'simlikdan ular ham chiqib turadi-yu bunday. Ana undan o'sib shunga o'xshagan stillar qilishdi. Ko'ramiz xudo xolasi vaqt bo'lsa ularni ham. Xo'p, pattern zo'r narsa, yaxshi narsa qisqasi. Mana endi o'zi yozuvni olib tashlasak ham o'zi pattern mana bunda maska bo'lib turib yozuvni o'ziga qolib ketdi. Shu holatda turibdi endi. Xo'p. Bu bo'yicha ham xudo xolasi savollar yo'q o'ylashimcha patron haqida ham.